Kunlardan bir kuni bir odam do'stining yoniga kelibdi va so'rabdi. Sen qanday qilib bu qadar bemalol, xotirjam, odamlardan xafa bo'lmay yashay olasan? Go'yoki ichingda zarracha bo'lsa nafrat va ranjish yo'q deb tuyuladi bizga. Debdi do'st aytibdiki, rostdan ham mening ichimda hech bir gina va nafrat yo'q. Qanday bu holga erishding? Menga ham ayt, menga ham o'rgat, tushuntir. Chunki atrofda og'irtadiganlar, ranjitadiganlar shu qadar ko'pki, e'tiborsiz yashashning o'zi imkonsiz. Do'sti shunday debdi. Qachonki seni kimdir ranjitsa, bir kartoshkani olasanda, unga seni ranjitgan odamning ismini yozib bir xaltaga solib yoningda olib yurasan. So'ragan odam do'stining aytganlarini qildi va qachonki uni kimdir ranjitsa, ranjitgan odamning ismini kartoshkaga yozib, xaltasiga solib yonida olib yuribdi. Juda qisqa vaqt ichida xalta to'libdi. Kartoshkalar irib badbo'y hid chiqara boshladi. Bundan nafaqat o'zi balki atrofidagilar ham behuzur bo'la boshlashibdi. Noqulay ahvolda qolgan odam yana do'stining oldiga kelibdi va shunday debdi. Menga o'rgatganing bu uslub bo'lmadi. Kartoshkalar solingan xaltani ko'tarib yurish u yoqda tursin, yonida yashab ham bo'lmay qoldi. Do'sti tabassum qildi va aytibdiki, hamma mantiq shunda. Har gal kimdandir ranjir ekansan va seni ranjitganini kechirmas ekansan, ichingga xuddi shu kartoshkadek bir narsa tushadi va u nafaqat senga yuk bo'ladi. Aytganingdek, irishni, buzilishni boshlaydi. Nafaqat o'zi buziladi, sen ham buzadi. Kerak bo'lsa, ichingdan iritadi. Haqiqat shuki, ichidan irigan odamning yonida yashab bo'lmaydi. Kechirimli bo'ling. Bu bilan siz nafaqat sizni ranjitganini balki o'zingizni ham qutqargan bo'lasiz. Omon bo'ling.